Prezidentimizning Sirdaryo viloyatiga tashrifi o'zining tarixiy ahamiyati bilan esda qoladi. Tashrif chog'ida tomorqa va uy xo'jaliklaridagi imkoniyatlarni to'liq ishga solish orqali aholi daromadlarini oshirish bo'yicha oldindagi vazifalar belgilab berildi. Davlatimiz rahbari Sayxunobod tumani misolida butun respublika bo'yicha aholi bandligini ta'minlash, daromadlarini oshirishga qaratilgan qator tashabbus va takliflarni ilgari surdi. Qayd etilganidek, Sayxunobodda tashkil etiladigan tizimli ishlar butun mamlakat bo'ylab ommalashtiriladi. Muhtaram prezidentimizning kechagi mana tashriflarini meni o'zimcha bir tarixiy tashrif dedim. Bu yerda bitta tumanimiz misolida butun O'zbekistonga bir qilinadigan ishlarning bu ayniqsa bugungi kundagi og'riqli masalamiz yoshlarni ish bilan ta'minlash. Hududlarda işsizlikni yo'qotish masalalarda alohida to'xtalib, alohida topshiriqlar berdi-da. Bizi Sayxunobod tumanimiz misolida, agar tubidan ichiga kirib borsa bo'lar ekan, shu narsani qilsa bo'lar ekan. Aniqlangan kamchiliklarni bartaraf qilish yo'lini kecha muhtaram prezidentimiz shunday tushuntirib berdi. Bunu bugungi kundagi rahbarlar qilishimiz kerak. Biz oqsoqollar shuni nazoratga olishimiz kerak. Men o'zimga ham juda katta bir kecha bir alohida urg'u bo'ldi. Bugungi kunda masalani hal qiladigan kadrlarga e'tibor. Ayniqsa mashu mahallalardagi kadrlarga e'tiborni o'zgartirishimiz kerakligini men ham tushundim. Xonadanma xonadan yurib o'rgansa ko'p narsani shu joyida hal qilsa ham bo'lar ekanda. Muhtaram prezidentimizning eng asosiy g'oyasi xalqni rozi qilish. Mana shunga harakatimizni qilamiz. Biz gulchilar sulolasidanmiz. Biz bu kasbni juda ham yaxshi ko'ramiz. Bizga gulchilik sohasida imtiyozlar, shart-sharoitlar yaratilib beryapti. Hokim yordamchisi bizga ko'maklashmoqda. Ularga murojaat qilganimizda yonimizdagi ixtisoslashgan kollejini bo'sh yotgan tomorqasidan bizga joy ajratib berib, o'sha yerdan issiqxona qilib, u yerdan ham hozir biz daromad olmoqdamiz. Endi biz gulchilikda mahalla ayollarini ishga jalb qilamiz. 10 ta xonadonni o'rgatganmiz. Kechagina Sayxunobod tumanidagi bo'lgan selektorda prezidentimizning gaplari juda ham o'rinli. Yerni bo'sh qoldirmasdan yerdan unumli foydalanish kerak. Agar odamni, insonni o'zini qiziqishi bo'lsa, kichkina bo'lgan tomorqasidan ham daromad qilish mumkin. Izlagan imkon topadi. Bunaqa loyihalar, bunaqa tashabbuslar qo'llab-quvvatlanadi. Kuni kecha yurtboshimiz Sirdaryo viloyati Sayxunobod tumaniga tashrifida tomorqalardan samarali foydalanish, aholining daromadlarini oshirish bo'yicha yo'l yo'riqlar ko'rsatildi. Hozir bizda mahallada gulxayr o'simligi yetishtiriladi. Bu azamat kooperatsiyasiga shu aholini biriktirib, 300 ta xonadonda gulxayr o'simligi ekiladi. O'shanda gulxayr o'simligiga har bitta xonadonga 3 tadan fuqaro band bo'lganda ham 900 ta aholini o'zi shu gulxayr bilan band. Urug'ini tadbirkorni o'zi yetkazib beradi. Parvarishlashiga o'zining agronomlari bor. Endi mana bizda gulxayrni qayta ishlash yo'lga qo'yilyapti. Bundan qolaversa hozir biz Surxondaryoni Angor tumanini brokli karamini hozir o'zimizning mahallada yetishtiryapmiz. Hozir 20 ta xonadonga ekilgan. Bozor miqyosida hozir 1 kilo brokli karamini narxi 25 ming so'm sotilmoqda. Xudo xolasa aholining tomorqasini ham bir sotixidan 3-4 million, 5 million daromad oladigan samarali xonadonlarga aylantirish biznes rejalar tomorqalarga har bitta xonadonga ishlab chiqilyapti. Yurtboshimizning kechagi berilgan topshiriqlari asosida mahallamizda xonadonlarga to'g'ri tushunchalar berib, qarovsiz yotgan yerlarni bir foydalanishga kiritib, ishlarni tashkil qilamiz. Endi mahallalarda mana shu ko'chabay bo'lib turib, mana shu aholini daromadini ko'paytirish, ularni tadbirkorlikka jalb etish, mana shu ko'chalarni bulvar ko'chalarni ixtisoslashuvga qarab tadbirkorlikni yanada rivojlantirishdi. Mana shu Sayxunobod misolida bizlarga juda ham yaqqol namoyon ko'rsatib berdilar. Mana shu prezidentimiz aytib o'tgan hamma fikrlari mana shu bizlarga dasturi amal bo'ldi. Endi bir ko'cha bir mahsulot tamoyil asosida biz vazifalarni amalga oshirishimiz kerakligi ta'kidlab o'tildi. Menda 16 ta ko'cha bo'layotgan bo'lsa, mana shu 16 ta ko'chani ixtisoslashuvga qarab, masalan, Saroy ko'chamda tikuvchilikni rivojlantirishim, Ko'kkunbas ko'chasida aholi tomorqalarida
2-3 sotxil ishxonalar qurib berib, mana shu aholi bundan har oyda kamida 2 million 3 million daromad olish kerakligini prezidentimiz bizlarga yaqqol ko'rsatib berdilar, asoslab berdilar. Har bir hokim yordamchisi 1-2 sotx tomorqadan 1-2 million so'm daromad olish tamoyili asosida biznes reja tuzib, mahallani bundan da sharoitini yaxshilash bo'yicha bizlarga aytib o'tdilar. Kuni kecha muhtaram prezidentimiz Sayxunobod tumanida tomorqachilikni rivojlantirish bo'yicha o'tkazilgan yig'ilishlarda juda katta vazifalarni qo'ydilar. Jomboy tumaniga biz ham mana shu yig'ilishdan xulosa chiqarib katta rejalarni oldimizga qo'ydik. Har bitta mahallaga kirib, dehqonchilik bo'yicha, tomorqachilik bo'yicha driverni tanlab ishni boshladik. Mahalla yettiligi bilan birga hozir mana fermerlar kengashining jamg'armasi bor. Bundan ham mana 2024 yilga 5 milliardga yaqin pul ajratiladi. Yig'ilishda kecha muhtaram prezidentimiz ta'kidlab o'tdilar, 33 million so'mgacha befoiz kreditlar berishlarini. Mol qo'y uchun, issiqxona uchun 10 yillik imtiyoz berdilar. Mahalla yetiligi bilan ishlab, xonadon yurib, bugundan boshlab hozir mana tomorqalarni ektirishdi, yo'lga qo'yapmiz. Jomboy tumani bo'yicha har bitta sektorga hozir borib, mahallaga kirib, 38 ta mahalla bor. 38 ta mahallaga xonadon yurib, ertangi kunlarni ektirishdi, tashkillashtiryapmiz. Kechagi yig'ilishlardan xulosa qilib, bor imkoniyat salohiyatimizga solamiz. Muhtaram prezidentimizning yig'ilishida berilgan topshiriqlardan xulosa qilib, biz ham Xorazm viloyatida har bir mahallaga bank xodimlarini biriktirib, har bir xonadonga shu tomorqadan samarali foydalanish, har bir oilada tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha tushuntirishlar o'tkazib, tashviqot targ'ibot ishlarini boshladik. Bu bo'yicha Yangi bozor tumanida mana bugun Pahlavon Mahmud mahallasida ishchi guruhimiz bilan ish boshladik. Pahlavon Mahmud mahallasining 633 xonadondan tadbirkorlikni rivojlantirish va mahallada ishsizlikdan xoli hududga aylantirish bo'yicha chora-tadbirlarimizni belgilab oldik. Prezidentimiz juda to'g'ri gapirdi. Bugungi kunda 12 sotik umuman yeri bor fuqaroni kambag'al hisoblanmaydi. Biz xatlov chog'ida shuni bildikki, aholimiz tomorqalardan unumli foydalanmayotganligini bildik. Demak, endi biz shuni mavjud yerlardan unumli foydalanish, ulardan yuqori daromad olish hamda o'zining oilasida bo'sh turgan joylarda bedana boqishdi, parranda boqishdi hamda mol qo'y boqishlarini hammasini biz bank xodimlari bilan birgalikda xonadon yurib tushuntirish ishlarini boshladik. Albatta, buning o'z natijasini beradi. Prezidentimiz tomonidan yaratib berayotgan imkoniyatlardan to'liq foydalangan holda aholini daromadini tiklab, mahallalarda shu ishsiz hududga aylantirish bo'yicha ishlarni tashkil qilamiz.